iyun yoshlar kuni munosabati bilan respublika bo'ylab iyun oyi yoshlar oyligi deya e'lon qilingan. Hamda ushbu oylik doirasida yangi O'zbekiston yoshlari birlashishi shiori ostida yoshlar sayillari va madaniy, ma'rifiy va ko'ngilochar tadbirlar, sport musobaqalari, intellektual o'yinlar, gala konsertlar mahalla, tuman, shahar, viloyat darajasida tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbirlar Samarqand shahrida ham ko'plab yoshlarni qamrab oldi. 16 iyun kuni erta tongdan boshlangan jarayonlar doirasida birinchi bo'lib Samarqand Davlat tibbiyot universitetida eng yaxshi kitobxon tanlovi bo'lib o'tdi. Ushbu tanlov 3 qismdan, ya'ni men sevgan adib, men sevgan asar va erkin mavzu shartlardan iborat bo'ldi. Bu tanlovda o'tkazishdan asosiy maqsad talaba yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish va talabalarni o'sha bilimga, ilmga chanqoqligini yanada oshirib borish. Respublika bosqichida jamoalarni shakllantirib, respublika bosqichlarida o'zini o'rnini egallashga harakat qilamiz. Undan so'ng esa Samarqand Davlat iqtisodiyot va servis institutida yangi konstitutsiya baxtimiz iqboli mavzusida inshoolar tanlovi bo'lib o'tdi. Yoshlar oyligi doirasida tashkil etilgan yangi konstitutsiyamiz baxtimiz iqboli mavzusidagi inshoolar tanlovida ishtirok etdim. Inshoolar tanlovi barcha ishtirokchilar uchun bir xil berilgan. To'g'risini aytganda, yangi konstitutsiya 30 aprel kuni yangi konstitutsiyaga referendum bo'lgandan so'ng ko'pgina o'sha konstitutsiyamizga o'zgartirishlar, qo'shimchalar kiritilib o'tildi va bugungi kunda yoshlarimizga bu o'zgartirishlarni qo'shimcha kengroq targ'ib qilish maqsadida bugun yoshlar oyligi doirasida ham inshoolar tanlovi tashkil etilmoqda. Samarqandning tashrif qog'oziga aylangan turizm markazidagi gala konsert esa esda qolarli jarayonlarga boy bo'ldi. Estradamizning yorqin yulduzlari, taniqli san'at ustalari va raqs guruhlari tomonidan o'tkazilgan gala konsert viloyat ahliga o'zgacha kayfiyat bag'ishladi. Tadbir davomida esa yuqori natijalarga erishgan eng faol tadbirkor va yetakchi yoshlar munosib taqdirlanishdi. Taqdirlaydi Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev. Yoshlar va davlat siyosati sohasida amalga oshirilayotgan ishlarni yoritishdagi faoliyatim alohida e'tirof etildi. Bundan juda ham xursandman. Bundan keyingi faoliyatimda shuncha mas'uliyat bilan yondashib, bajarishga harakat qilaman. Samarqandda bosqichma-bosqich bo'lib o'tayotgan yoshlar sayillari tumanlar aro davom etmoqda. Sevdim desang kuygandinga, sezdirmayin kuygandinga, meni jon sevgandinga, sarsonim, sarsonim, sarsonim.
sarsanı. Bu kabi tadbirlarning navbatdagi manzili Pastorg'om tumani bo'ldi. Erta tongdan yoshlar istirohat bog'ida stol tennisi, shaxmat va shashka, sport musobaqalar bilan boshlangan tadbir kitobxonlik, hunarmandchilik, rassomchilik, milliy musiqa asboblari ko'rgazmasi bilan yanada qiziqarli kechdi. Tadbirlardan asosiy maqsad iqtidorli yoshlarning iqtidorini aniqlash bo'lib, ularni yanada qiziqishlarini orttirish va mahallamizda bo'lib o'tayotgan 5 tashabbus tadbirlariga yanada ularni uyg'otish. Kechki qismida g'olib va sovrindorlar, qolaversa tumanning faol e'tiborga sazovor bo'lgan, yutuqlarga erishgan yoshlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekiston yoshlariga berilayotgan barcha imkoniyatlar mana shu Pastorg'om tuman yoshlari ko'zida yaqqol ko'rinib turibdi. Xususan mana men ham qilgan yutuqlarim erishgan holda mana yilning eng yaxshi, eng faol yoshlar yetakchisi nominatsiyasini qo'lga kiritdim. Shundan so'ng Pastorg'om ahliga katta gala konsert namoyish etilib, unda taniqli san'at ustalari, xonandalar va raqqosalar o'z chiqishlari bilan ko'taringi kayfiyat ulashdi. Bugungi festival juda ajoyib o'tyapti. Har doim mana shunday bo'lishini istaymiz. Bu festivallar davomli bo'lsin xohlaymiz. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali juda ham zo'r. Menga yoqyapti. Bu kabi tadbirlar, musobaqa va konsert dasturlari 30-iyunga qadar viloyatimizning barcha hududlarida davom etadi.